Originali bu. Anu 85-yil, 90-yildan sportivkasi kelgan. Yangi o'shani обзор qilib beramiz deganman. Hozir mana Shopoyiz keldi. Shopoyiz endi bizdan brend hisoblanadi. Ko'rsatasiz. Yangi ekan. Обзор ni Ko'rsatsa ham bo'ladi. ya kiysa vash model bo'lib ketadi. Ishqibozlik ko'payib Bu hozirgi chiqayotgan anu Xitoy varianti. paytdagi 90-yillarda chiqqan. Bu anu anaqa emas. Mana. O'zi rost original ekan, demak. Bu o'sha 85-90 yillarda kelgani bu. Yep yangi. Ko'rsating siz. 2 XL. Endi ikkinchisini ham обзор ni qilib beramiz. Shopoz ochib ko'rsatsin. Ikkalasi ham серьезный. Bu paytda buni простой odam olib kiya olmagan bundoq. Lekin to'yga ham mana shunda borishganda. Ya, Kuyovlar ham kiyib o'tirgan kelinni Kostum yonida. o'rniga kiyimini borgan. Bunisi ham chiroyli ekan. Buni ham bir kalam ko'rsating.